Assalomu alaykum, bizning kanalimizning kuzatuvchilari, hammaga xayrli kun. Ko'chalarda moda qayerda topilsa, bizning kanalda hammasi jam bo'lsa, eng zo'r fasonlar to'plangan faqat bizda. Moda darslari o'rgatiladi har safar. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. A a a, obuna bo'ling bizga. Moda olamida yetakchi kanal, Fasonlar kanali. Agar bizning videolarimiz yoqmayotgan bo'lsa, fikr mulohazalaringizni Kiyimlar, uslub, bizning kanalimiz yangi g'oyalar. Juda mamnunmiz. O'ziga xos bo'lishni o'rganing bu yerda. Dizayn dunyosi sirlarini ochamiz. Fasonlar kanalida hamma topadi yo'lini. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. A a a, obuna bo'ling bizga. Moda olamida yetakchi kanal, Fasonlar kanali. Kiyimlar, uslub, yangi g'oyalar. O'ziga xos bo'lishni o'rganing bu yerda. Dizayn dunyosi sirlarini ochamiz. Fasonlar kanalida hamma topadi yo'lini. O'zgacha bo'lishni xohlaganlar uchun bu kanal senga yo'l ko'rsatadi har kun. Moda olamiga sho'ng'il, o'zingni top. Fasonlar kanali bilan hammaga bor. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. Ko'chalarda moda qayerda topilsa, bizning kanalda hammasi jam bo'lsa, eng zo'r fasonlar to'plangan faqat bizda. Moda darslari o'rgatiladi har safar. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. A a a, obuna bo'ling bizga. Moda olamida yetakchi kanal, Fasonlar kanali. Kiyimlar, uslub, yangi g'oyalar. O'ziga xos bo'lishni o'rganing bu yerda. Dizayn dunyosi sirlarini ochamiz. Fasonlar kanalida hamma topadi yo'lini. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. A a a, obuna bo'ling bizga. Moda olamida yetakchi kanal, Fasonlar kanali. Kiyimlar, uslub, yangi g'oyalar. O'ziga xos bo'lishni o'rganing bu yerda. Dizayn dunyosi sirlarini ochamiz. Fasonlar kanalida hamma topadi yo'lini. O'zgacha bo'lishni xohlaganlar uchun bu kanal senga yo'l ko'rsatadi har kun. Moda olamiga sho'ng'il, o'zingni top. Fasonlar kanali bilan hammaga bor. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. Ko'chalarda moda qayerda topilsa, bizning kanalda hammasi jam bo'lsa, eng zo'r fasonlar to'plangan faqat bizda. Moda darslari o'rgatiladi har safar. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. A a a, obuna bo'ling bizga. Moda olamida yetakchi kanal, Fasonlar kanali. Ilmlar, uslub, yangi g'oyalar. O'ziga xos bo'lishni o'rganing bu yerda. Dizayn dunyosi sirlarini ochamiz. Fasonlar kanalida hamma topadi yo'lini. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. A a a Obuna bo'ling bizga. Moda olamida yetakchi kanal, Fasonlar kanali. Kiyimlar, uslub, yangi g'oyalar. O'ziga xos bo'lishni o'rganing bu yerda. Dizayn dunyosi sirlarini ochamiz. Fasonlar kanalida hamma topadi yo'lini. O'zgacha bo'lishni xohlaganlar uchun bu kanal senga yo'l ko'rsatadi har kun. Moda olamiga shon.